yangi o'quv yili albatta o'quvchilar orasidan yangi iqtidor egalarini kashf etishiga ishonamiz boisi izlanuvchan tashabbuskor va faol yoshlar safi yildan yilga ortib bormoqda yaqinda ana shunday ijodkor yoshlardan birining kitobi turkiyada nashr etildi hozir shu haqda. turkiyaning turkiya yenevi nashriyoti tomonidan respublikamizning iqtidorli shoira va yozuvchilarining ijodiy ishlari to'plangan xalqaro antologiyasi turkchaning dunyodagi o'zbek ovozi nomi ostida xorazmlik yosh ijodkor zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindori shohida yusupova tarjimasi va tashabbusi bilan chop etildi viloyat hokimligida ushbu kitobning taqdimoti o'tkazildi taqdimotda respublikamizning barcha viloyatlardan ijodkorlar ishtirok etishdi Turkiyaning turkiyaningtaneva nashriyoti bilan hamkorlikda o'zbek ijodkorlarining 40 nafarining ijodiy ishlarini kitobini chiqardik kitobni nashrlarni chiqardik va bugungi kunda mana shu kitobning taqdimotini o'tkazyapmiz 27-28 avgust kunlari turkiyaning istanbul shahrida kitobimizni taqdimotini o'tkazdik va bugungi kunda esa butun bir respublikamizdagi yosh ijodkorlar bilan hamkorlikda ularni davrasida mana shu kitobni o'zbekistondagi taqdimotini tashkil qildik taqdimotimizga har bitta viloyatimizdan ijodkorlar kelgan va o'zlarini ijodiy ishlari bilan tanishtirmoqdalar bu loyiha ustida qariyb ikki oy davomida ishladik tarjima ishlari kitobni chiqish jarayoni ancha mehnat talab qildi ancha sabrni talab qildi albatta ikki yildan buyon turk tilini o'rganaman va o'sha qizlarni taklif va talablari türk bilan ijodkorlarni turkiyada turk tilida kitoblarini chiqarish niyat qilgandik va bugun mana shu e, kitobni taqdimotida turibmiz avvalo qo'llab e, quvvatlaganliklari uchun viloyat yozuvchilar uyushmasiga o'z tashakkurimni izhor etaman har bitta yoshni bugun qalbidagi e, so'zlari e, muhabbati ijodi turkiyada turk tilida yangradi va albatta bu har birimiz uchun katta baxt kitob beminnat ustoz bilim va ma'naviy yuksalishning eng asosiy manbai ekani haq 20 dan ortiq yosh ijodkorning nasr va nazm yo'nalishidagi ijod namunalarini o'zida mujassam qilgan turkchaning dunyodagi o'zbek ovozi kitobi katta yoshdagi ijodkorlarning ham e'tiborida yosh qalamkashlar o'zlarining ijod namunalari yuksak e'tirofdaligidan mamnun bolaligimdan she'r yozishga hikoya yozishga qiziqaman o'zimni ijodim na, natijasida bugungi kunda bu, man turkiyadan chiqqan kitoblarimizda mening ham hikoyalarim nashr qilinganidan bu juda bundan juda ham xursandman hozirda mirzo ulug'bek nomidagi o'zbekiston milliy universitetining ikkinchi kurs talabasiman ikki ming o'n beshinchi yilda qishlog'im kuylari ikki ming o'n oltinchi yilda tong sabolari va ikki ming o'n sakkizinchi yilda surxon chashmalari va oq orzular nomli hikoyalar to'plami nashr qilingan va o'zbekiston respublikasining o'ttiz yilligi munosabati bilan turkiyadan nashr qilingan ushbu kitobimiz ham meni juda quvontirdi desam mubolag'a bo'lmaydi tadbirda o'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolari va bir qator ijodkorlar ishtirok qilishdi ular yosh ijodkorlarga o'zlarining samimiy tilaklari va dil so'zlarini bildirdilar taassurot va xotiralarga yo'g'rilgan tadbir qiziqarli va maroqli tarzda kechdi